Hoy, boboy, gazetada nimalarni yozishibdi? Пошёл нахуй. Bilmoqchi bo'lsang, o'zingga alohida sotib ol. Bobo, nima qilibdi? Bu porno jurnali emas-ku. Xo'p, mayli. Gazetada yozilishicha, GM poyezd chiqarishni boshlabdi. Ular shunchalik zo'r ekanki, odamlar u yerda просто yo'q bo'lib qolishayotgan ekan. Qanaqa ma'noda yo'q bo'lib qolishyapti? Ну, A nuqtadan B nuqtaga hammayam yetib bormayapti. Bu nima? Matematik masalami? Matematikani yaxshi ko'raman. Блять, qanaqa matematika? Bu aniq o'tkazuvchilar haqida. Ha, o'tkazuvchilar, yarim o'tkazuvchilar. Demak, bu fizika. Bujon, nega faqat men ishlayapman, siz kontra o'ynab o'tiribsiz? Nolama qizim. Men seni yoshingda barda pul topardim. Прям meni yoshimdami? Axir meni yoshim 10 ga to'lgan-ku. Salom qizaloq. Senga bir ish bor. Yaqinlashma, ko'zi qonga to'lgan qari chol. Mana shu pitsa bilan basharingni buzib qo'yaman. Maktabda o'qiysan, to'g'rimi? Biz bila olmayapmiz, bu matematika masalasimi yoki fizikani. Qizligimni ola olmaysan. Meni булочка mni yema, qari chol. Извращенец. Не Xavotirlanma, qizalog'im. Seni булочка ngni qachondir kimdir yegan bo'lardi. останется. Kechiring amaki, lekin hech bo'lmaganda 18 ga to'lishimni kutsak bo'ladimi? Gapingga tushunmadim-ki. Lekin meni savolim kutib turmaydi. Ketdim, boshqa qizlarni izlayman. Demak, A nuqtadan B nuqtaga. Oramizda bo'lib o'tgan shuncha narsadan keyin hech bo'lmaganda gumma sotib oling. Mayli. Yotib yeyishni sevaman. Nima, men endi o'zim sekin доставка da ishlaymanmi? Yo'q. Endi sen Yandex Sebada ishlaysan. Rahmat, shartmas. Gomo YouTube kanali taqdim etadi. Iblislar qotili. Kirib ketgan poyezd. Hoy, bizda ovqat olib kirish mumkin emas. Nega? Agar ovqatlanmoqchi bo'lsangiz, restoran ham bor. Faqat u boshqa poyezdda. Ana unisida. Yaxshi, unda poyezdinglarni ko'telaga tiqinglar. Meni остановка m. Hoy sen! Hech bo'lmaganda Open budgetga ovoz berib ket. Блять, bu qanaqa seksi mashina bo'ldi? Men uni zo'rlagan bo'lardim. Блять, faqat avval teshigini topish kerak. Nima, davommisan? Bu faqat poyezd-ku. Jim, niyatimni bilib qolmasin. Nima, qanaqadir ayg'oqchini sezib qoldingmi? Sen ham daunmisan? Nimaga birdan daun? Даже maktabdagi baholarim ham sendan yaxshiroq. U poyezd itarshi ketdi. Ha, jonim, meni kutib ol. Sen долбоёб san a? Ey, пиздюк lar, vokzalda baqirish mumkin emas. Bolalar qochamiz. Yosh bolalarga o'xshaysizlar. Bizni sen baqirganing uchun quvishdi-ku. Похуй, baribir ham sizlar aybdorsizlar. Bolalar, bizni poyezd ketib qolyapti. Quvlab borib zo'rlayman. Блин, meni ham kutib tur. Bu yerda poyezdlar har 5 minut yurar ekan. Yordam, yordam. Asbobimdan tortma. Meni biletim yo'q. Nima deb o'ylaysan, butilkaga o'tirg'ishmaydimi? Hammasi yaxshi bo'ladi. Nimadir bo'lsa sumkangga yashirinasan. Unda hamma 7-sinf kitoblarim va qo'shimcha singlim ham bor. Singlim deysanmi? O, oynaning orqasida kimdir bor. Гандон, u seni oynadagi aksing-ku. Нихуя, u oyog'i katta va cho'chqani kallasi bor ekan. U to'ng'iz, cho'chqa emas va uni kallasini вообще-то sen kiyib yuribsan. Так, ustoz narigi vagonda. Algebra. Yo'q, fizika. Algebra. Fizika. Menimcha ustoz ozgina ana unaqa. Fizika. Assalomu alaykum. Biz maktabdan siz bilan amaliyot uchun keldik. Algebra. Axir siz biologiya o'qituvchisiz-ku. Aniq. Men hammasini amalda o'rgataman. Demak, anatomiyada qizlar bilan amaliyot qilar ekanmiz-da? Yo'q, meni mavzularim boshqacha. Nimaga bunchalik yoqimli shabada? Bolalar, biz uni yo'qotyapmiz. Konduktor kelyapti. Yo'q, menda bilet yo'q. Menikini ol. Menda ikkita bor. Open budgetga ovoz bering. Пошел нахуй. 200 ming so'm kamlik qiladi. 500 ming bersangiz ovoz beraman. Mana bizni biologiya bo'yicha birinchi amaliyotimiz. Bu долбоёб гандонус yashash joyi poyezdlar. Kallasini olib yo'q qilinadi. Mana yana bitta zo'rlovchi klon. Biologiya kitobida shunaqa yozilganmi? Yo'q, sen uni basharasini ko'ryapsanmi? Zo'rlovchiga o'xshaydi. To'g'ri hujum qilaman. Men ham bittasini kallasini olib kelay. To'ppa-to'g'ri o'quvchi, lekin uni kallasini olish kerak, o'zingnikini emas. Ustoz juda ham ajoyib, menga baho qo'yib bering. Men esa ota-ona xohlayman. Ustoz! Hurmatli poyezd boshlig'i. Men rostdan ham Open budgetga ovoz olishga harakat qildim, lekin baribir ko'nishmadi. Hatto 200 mingga ham ko'nishmadi. Hoy, sen GMdan haydalding. Bolajonlar, kim yangi o'quvchi bo'lmoqchi? Biz. Uxlar Zenitsu va Inosuke issiq to'shakda. Uxlar Rengoku va Kamado Tanjiro. Mehribon akangiz kirib keldi, tushlaringiz bilan keldi. Uxlang, bolajonlar, endi. Va shu yerda zo'rlaninglar. Qormi? Men qayerdaman? Aka! Akajon! Oyi, nega bu soxta qo'lqoqsiz yuribsan? Quloqlaring qizarib ketibdi. Boshqa bunaqa qilma. Xo'p. Nezuko, tezroq yugurishimiz kerak. Akamdan ruxsat oldingmi? Ha, albatta so'radim, qarshi emas. Unda mayli. Prezervativ olmadingmi? Yo'q. Unda ikkimizni ham ko'timiz chiqadi. Yo'q, xavotir olma. Bunday olib o'ylab qaraganda o'zim ham гандон man. Va yana orqadan beradigan bo'lsang, muammo bo'lmaydi. Пещерники, пещерники, мы гордые пещерники. Пещеры изучаем мы, мы ходим по пещерам. Да, пещерники, пещерники, мы гордые пещерники. Пещеры изучаем мы, мы ходим по пещерам. Да. Uni qo'shig'i judayam ajoyib. Playlistimga qo'shib olaman shekilli. Bu пидарас poyezd tirik. Borib uni itaringlar. Xo'p, boss. Qo'y, qizcha. Senga o'gay ota kerak emasmi? Qara, menda yong'oqlar bor. Sening ko'zlaring shulardek chiroyli. Bilasanmi buni? Balki boshqa tushga o'tarmiz. Ota, men armiyaga bormoqchiman. Kaltalik qiladi. 25 santimetr kaltalik qiladi deb o'ylamayman. Блядь, нахуй. Bunaqa yurishing bilan uzoqqa bormaysan. Nima bo'ldi, dadam ruxsat berdimi? Yo'q, u yana ichib olib yotibdi. Esingda bo'lsin, ukajon. Men armiyada paytim uyda bo'layotgan hamma пиздец seni zimmangda bo'ladi. Ketmang, akajon. Endi, bolajonlar, ularni tushlariga kirib yo'q qilinglar. Agarda boshqaruvchi bo'lmoqchi bo'lsanglar. Блин. Uni tushi juda ham issiq. Mayli, chegaradan chiqaychi, balki unchalik issiqmasdir. Ustimdan kulyapsizlarmi? Bu даун ruhi qayerda ekan? Mana u. Нахуй uxlamayapsan, asbobi kalta lunatik. Tezroq tur, chichib qo'yding. Maktabga kech qolyapsan. Seni qizingni boshqa bola olib ketdi. TikTokni bloklashdi. Davolovchi qahramonni yangi sezon chiqdi. Unda men uyg'onyapman. Akajon, uyg'on, сука. Qanday uyg'onaman endi? Mani tuyg'ularim shukulladi solo. Hamma ket, yolg'izman solo. Hayotim bir xil, xuddi slow-mo. Minor notalari man bilan qoldi. Блядь, bu nima, musiqa tanlovimi? O'g'lim, kallangni olib tashla. Yer otasi. Tushimga nima kirdi? Nezuko, tushimga nima kirganini bilmaysanmi? Нихуя meni bog'lab qo'yshdimi? Uyg'on, долбоёб, uyg'on! Meni tushimga нихуя kirib qolding. Endi qiziq joyi kelganda, блядь, bu yoqda sen chiqding, сука. Endi seni sunnat qilaman. Yo'q! Yo'q! Заебал qo'shiq aytaverib. Shunchaki bizni talantimizga hasad qilyapsan. Qo'y, seni tushingni zo'rlab qo'yay deganim uchun kechirasan endi. Mayli, oddiygina zo'rlash-ku. Xayrli tun. Yaxshi turdingmi? Yoqimtoy ekansan, xotinim bo'lmaysanmi? Mayli, faqat seni zo'rlayman. Uxla. Uyquga to'ydim. Meni bunday o'ldira olmaysan, butun poyezd meni tanam. Nima? Demak, oramizda уже nimadir bo'lgan, sen do'stlaring bilan meni ichimga kirganinglarda. Sen meni ichimga kirganingni eslaysanmi? Demak, Inosuke haq bo'lgan. Inosuke! Sen baribir uni tarafsan. Нихуя meni uyg'otdinglar. Tushimda bir qizni tezsiz qo'yayotgandim. Endi bu safar og'zi tomonga beraman. Hoy, birov og'rimayaptimi? Inosuke oshirib yubordi shekilli. Ебать, unga yoqyaptimi? Bu просто кайф. Hech qanaqa shilliqlarsiz, faqatgina natural seks. Yalang'och Nezuko bilan. Biologiya darsimizni davom ettiramiz. Gey poyezdlar olovdan qo'rqishadi. Ko'tim yonyapti. Sen nimaga yotib olding? Nima bo'layotganini tushunmayapman. Nimani tushunishing kerak? Borib shunchaki poyezdning kallasini olib tashla. Men esa 5 minutda qaytaman. Ichib kelay. Buni yeb olasanmi? Poyezdning kallasi qayerda? Poyezdning kallasi qayerda? So'ka qayerda? Vagonlarni raqamlash poyezdning boshidan boshlanadi. Boshidan boshlanadi. Boshidan boshlanadi. Topdim. Boshidan. Meni ko'tam. Uxla. Sekinroq. Meni kelajagimni yo'q qilay deding. Sen bo'lsa olgan to'rsingni pulini to'lamading. Meni oyligimni qirqishdi. Bilet poyezdga kelayotganingda uyingdan kiyib kelmaganmiding? Nima, sizlar kiyib yuribsizlarmi? Ha? Faqatgina pushtisidan. Men esa qizildan oldim. Пиздец. Qo'y, ko'd uxlab yubordingmi? Uyquga to'ydim dedim-ku. Yaxshi. Unda uxlab qolsang, sen giysan. Mayli, kelishdik. Nega yana o'tib olding? Meni zo'rlamang. Ha, tushundim. Balki charchagandirsan. Qayoqqa qochish kerak? Qayoqqa emas. Nimadan? Qo'rqma. Bu oqshomda boshqa hech kim o'lmaydi. Salom, meni ismim Azazazaza. I meni ko'tim har doimgidek toza. Sen nima, TikTokdan qochib chiqdingmi? Nega qocharkanman? Undan ko'ra bizni TikTok house'imizga qo'shil. Meni yoshim 15 ta emas. Иди нахуй. Aka rad javobini qabul qilmaydi. TikTokni xohlamasang, mana senga tok-tok. Ko'tingni ayiraman, tushunyapsanmi? Qo'shilaver va seni asbobing mana buncha bo'ladi. Lekin nega uni kichiklashtirishim kerak? Сука, endi men senga hasad qilyapman, блядь. Biologiyadan oxirgi dars, bolajonlar. Yebani ko'ti yonyapti. TikTok house'imizga qo'shilishni istamayotgan alam qilyapti. TikTok house bu qullikdir. Ha, Блядь, quyosh chiqyapti. Meni подписчиklarim ko'rib qolishadi. Tezroq qochishim kerak. Qo'llarimni bu davundan chiqarib olishim kerak. Qo'rqoq TikToker, блядь. Bo'rini qanchalik boqmagin, baribir gap o'rmonga qochadi, shunaqami? Lekin sen bo'ri emassan. Chunki bo'rilar sirkda o'ynamaydi. Lekin sen долбоёбsan. Bu gap bilan xafa qildi. Men pitsangizni olib keldim. Buni заказ qilmaganman. Uni TikTok house'ingizga olib kela olmadim, janob. Qo'y, bolajon, meni eshit. Biologiyadan oxirgi darsim. Hamma tirik narsalar qachondir o'ladi. Fizika ham, biologiya ham, matematika ham shuni ichida. Блин, nimaga bunchalik siqilyapmiz? Xursandchilik qilish uchun keldik deb o'ylagandim. Hayotiy darslar doim siqilishlarga boy. Да пошел нахуй! Qo'rqma. Bu oqshom hech kim o'lmaydi. Aldamabdi, chunki o'sha ertalab bo'ldi. U o'ldimi? Yaxshiyamki biz ikkalamiz ham undan homiladormiz. O'lgan bo'lsa o'libdi. Yig'lashdan foyda yo'q. Lekin unikidan kichkinaligi alam qilyapti. Hatto meniki ham undan kichkina edi. Yana bir marta yelkamga kichsang, seni so'yib tashlayman. Tugadi. Qadrli obunachilar, 82% odam bizni obuna bo'lmasdan kuzatyapti. Iltimos, pastga tushing va obuna va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Ha, bizni boshqa ijtimoiy tarmoqlarimizga ham qo'shiling. Videoni ostidagi barcha havolalarni joylaganmiz. Hatto moddiy qo'llab-quvvatlash uchun karta bor. Sizlar tashlaydigan har qanday summa videolar va animelar chiqishini tezlashtiradi. Iltimos, bizni qo'llab-quvvatlang. Qo'llab-quvvatlang, нахуй.